Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video Titanic muvaffaqiyatidan keyin film yulduzi Billy Zane'ning taqdiri haqida. Rejissyor James Cameron'ning Titanic filmida Kel Hockley roli bilan mashhur aktyor Billy Zane qahramonni gavdalantirganida 30 yoshda bo'lgan. Uning qoyilmaqom ijrosi 1997-yilda MTV e'tiboriga sazovor bo'libgina qolmay, yilning eng chiroyli erkaklar reytingidan o'rin olgan. Zeyn filmlar arsenali haqida gap ketganda, karyerasining boshlanishini ko'pchilik Titanic bilan bog'laydi. Aslida esa u ilk bor 1985-yilda suratga olingan Kelajakka qaytib filmida Match ismli yigit rolida namoyon bo'lgan. Shundan keyin Sniper, Megaville, Orlando va boshqa bir qator filmlarda suratga tushgan. Titanikdan keyin esa uni asosan salbiy qahramon roliga taklif eta boshlaganlar. Aktyorning o'zi bunday takliflardan keyin jurnalistlarga bergan intervyusida ko'rinishi salbiy qahramonga mos tushgani bilan hayotda unday emasligi, munosabat va his-tuyg'ular u uchun muhimligini ta'kidlagan. Rejissyorlarni esa Billining nimani his qilishi emas, qiyofasi rolga qanchalik mos tushishi ko'proq qiziqtirgan. Zeynning shaxsiy hayotida ayollar ko'p bo'lgan. 1995-yilgacha Liza Collins bilan er-xotin bo'lgan aktyor, keyinchalik aktrisa Leonor Varela, undan so'ngra Kelly Brook bilan uchrashgan. Shunga qaramay, model Candice Nile bilan jiddiy munosabatlarni boshlagan va hozirda juftlikning 2 nafar farzandi bor. Tomoshabinlar xotirasida kelishgan aktyor sifatida muhrlangan Billining tashqi ko'rinishi yillar o'tib hamma singari o'zgargan. Uning suratlariga nazar tashlab, yuziga yoshiga xos ajin tushgani, sochlari to'kilgani va vazni ortganini ko'rish mumkin. Asosiysi esa, ko'rinishi qanchalik o'zgarmasin, iste'dodi hali ham o'sha-o'sha.